A few moments later. Let's go! Qishloq topdim, bola, ё-моё. Hozir pastga tushaylik. Xo'p, ё-моё, qishloqlar, nima gap? Tuzukmisizlar, tinchmisizlar, ё-моё. Xo'p, ye. Inqillama basharingga yo'g'im, ё-моё. Inqillama dedim, basharingga yo'g'im. Inqillab asabga o'ynayapsanmi? Endi merni uyiga, ё-моё, Jiguli, merni uyiga boramiz de, merdan bitta narsani so'raymiz. Ey, mer, nima gap? Tuzukmisiz, tinchmisiz? Tinch, nima gap, o'zingda tinchmi? Ha, tinch. Короче, bu qishloqda mani nomimga o'tkazib berasiz, tushunarlimi? Yo'q. Nima? Tushunmayapsiz degan gapni, ha? Aytyapman-ku, yo'q, o'tkazib bermayman, qo'rqmayman. Aniqmi? Ha, Aniq. Bu yoqqa keling, siz tushunmayapsizmi siz gapni? What the fuck, bu yoqqa keling. Mana ishlarimni ham bitirib oldim. Hehe. Hozir endi житель lardan изумруд so'raymiz. Ey, житель, nima gap, tuzukmisan? Короче, oldindagi bor narsani chiqar, давай. Yo'q, oldimda hech nima yo'q. Endichi? Hehehe, ma. Hehehe. Nima? Nima? Yo'q, bolalar. Короче, mana bu premiumlardan chiroyliligini qaranglar. Описание da shuni yasagan odam turibdi. O'sha Karol Dizayn kanaliga obuna bo'linglar. Да, to'g'ri aytyapti. Let's go, o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Let's go. Да, mayli, boshqa житель larni o'ldirmayman, senga so'z beraman, golem, xo'pmi? Да, давай, o'ldirsang, kosmosga uchiraman. Давай deysizmi, uchirolmaysan. To'g'ri aytyapman, uchirolmayman, lekin koinot orbitasiga chiqarib yuborishim mumkin. Ha. Ey, qani deysiz bo'lsin deyapman. Aqlinggami deysiz vaqti, давай, let's go. Qilolmaysan deysiz, yo'qmi? Житель, man butun dunyodagi житель larni bosib olishga kuchim yetadi, ya. Yo'q. Nima? Yo'q deysanmi? Endichi? Uzr. To'g'ri aytyapsan, san haqsan. Ha, mayli, bo'pti. Bor, nariyoqda o'yna, tushundingmi o'ynayni? Xo'p. O'zi tushunolmadim. Nima? Bu yoqqa kelsam, man, короче, orqamdan gapirish shunaqa bo'ladi. He. Hozir, ё-моё, hozir mana bu mashinani qaranglar. Mana shu mashina maniki bo'lishini xohlayapman, lekin boru. Xo'p, Yordam beringlar. Kim yordam so'rayapti? Qayerdasiz? Ha, sandiqning ichida. Iye, aka, nima qilyapsiz? Hozir to'xtang, yordam chaqirib kelaman. Yo'q, o'zing olib chiq. Ha, ya, rahmat. Xo'p, mana sizni ham chiqarib oldik. Nimaga yig'lab qilib qoldingiz? Qochib turib o'qotaman, nima? Basharingga yo'g'im sani, ma, короче. Asab qo'yaysan, onasini yemsin. Xo'p, bo'ldi. Endi esa, xo'p, mana shu mashina maniki bo'lishini xohlayman, lekin boru yomon yoqyapti, lekin. Xo'p, ichlari чёткий, mana bilan buzaylik, to'xtanglar, mana buni. Xo'p, bo'ldi. Endi mana shu mashinga o'zim egalik qilaman. He, he, he. Xo'p, yopamiz. Xo'p, endi yurarmikan? Qani bitta ko'raylikchi. Xo'p, endi orqada hech kim yo'qmi? Yo'q, orqada. O, yuribdi, yo'qmi? Yuribdi. Bu mashina meniki, to'xta, hech kimni minishga haqqi yo'q. Eh, yo'qmi? Ya, kimsan, kimsan? Mashina egasiman. Yo'qmi, sanmisan? He, he. Sanmisan, qani? Hozir urib uchirib yuboraman, aytib qo'yay. Давай, tez vaqt dedim senga ham, давай. Aqlingami? Ha, to'xta, qayerga qochyapsan? Yo'qmi, qoch. Yo'qmi, kelyapti, yo'qmi, qochish kerak, qochish kerak, let's go. Xo'p, uyi kelyapti rostdan ham. To'xtanglar, mana ikki yashim olaylik. Qani. Qani, kelyaptimikan? Kelyaptimi? What the fuck? Mana keldi, chimayla. What the fuck, what the fuck? Qani endi? Hehe, bu yoqqa, ma basharingga yo'qmi? Ma. Hehe, let's go. Let's go. 1 hour later. 1 hour later. A few minutes later. A few moments later.